Xullas, videokarta so'raganlarga, akalar, videokarta sotuvini boshladik. O'zi сборка ga qo'yib sotayotgandik, to'g'risi. Mana shunaqa o'yonlar bilan bo'lib, to'g'risi, ulgurmayapmiz. Mana shunaqa заказ larimiz bo'lib. Mana shunaqa bitta мощный videokarta bor. Ko'rasizlar, videokartani o'zi ham injig'i. Qalinligini qarang, buni qalinligini. Nechi videokarta deb o'ylaysizlar? Nechiligi bilan pulini oxirida aytaman. Oldin bitta o'ziga baho berib qo'yamiz. Xo'p, Asus, akalar. Xo'p, portlari ikkita display port, ikkita HDMI, uchta display port ekan, ikkita HDMI bor ekan. RGB yonadi, qayta yonishini bilmayman, yo paragi yonboshi ham yonar ekan, Asus degan joyi. Xullas, akalar, RTX 3060 12 gigabaytli videokartamiz, akalar, buni 240 dollarga berib yuboramiz. Kerak bo'lsa, aloqadamiz.